ona allasidan ilhomlar olib. Shirin zabon bilan she'r aytar yonib, ko'ksida tur kuy-kuy, ma'nolar solib, shunday bir bulbuli zabon tug'ilmish. Ko'zingga tanu, notavonim fido. Ravon baxsh lalinga jonim fido. Labing rangi olindi, qonim sevin, qadding jilvasiga ravonim fido. G'urbatda g'arib u shodimon bo'lmas emish. El anga shafiq u mehribon bo'lmas emish. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa, bulbulga tikonday oshyon bo'lmas. O'zi bilan qoshing yaxshi, qabog'ing yaxshi. Yuzi bilan so'zing yaxshi, dudog'ing yaxshi. Eng bilan mening yaxshi, sadog'ing yaxshi. Bir-birni deyin, boshda oyog'ing yaxshi.